500 mingga olishibdi. Cho'ja ekanmi? Yamas ekan. 500 mingga olishibdi. Zo'r. 200 ming so'm kam bor ekan. Valla 200 ming ekan. Zot qanaqa? Turk bilan karis. Turk bilan koris. Qaysi oy ekan? Bunisi aprel, buni may. Bular may. Mana aprel. Bu 300 mingmi? 300 ming. Telefon nomerlar necha? 93lik 93lik 948 948 31 22. 31 22 bozoringiz bersin. Cho'janmi? Tula? Qaysi oy ekan? 3 sentyabr. Sentyabr. Zot qanaqa? Karis. Vischi? 4 kilo. Vis 4 kilo. Pulini qancha deyapsizlar? 500 ming. 500 ming. Hali makiyonmi endi? Ular makiyon ekan. Zot qanaqa? Vyetnam. Vyetnam. Cho'ja bular? Tulami? Bir tulami? Puli qancha? 400 ming. Telefon nomerlari necha? 88lik 683 17 77. 683 17 77. Bular qanchadan? 400 ming. 400 ming. Mashinaga ham ketaveradi shuni. Bozoringiz bersin. Telefon qilaverasizlar. Kun o'ylayman uka, ertaga bir zvezda bo'lsinlar. 1,5 million kam bor ekan. Tulami bu? Yo'q, endi tulaga o'tibdi. Tulaga o'tgan ekan. Vis necha kilo chiqadi? 4 kilodan oshib bo'lsa kerak. 4 kilodan oshib ekan. Makiyonlar 150 mingdan ekan. Namangan shahar Remaka parranda bozor jigarlar. Legenda parranda bozor kelaverasiz. Cho'jami aka? Qaysi oy ekan? Dekabr ekan. Vischi? 4 kilo. Vis 4 kilo. Zot qanaqa? Endi gibridga chiqyapti. Gibrid. Gibrid ekan. Puli qancha? 100 dollar. Mana ham cho'jami? Qaysi oy ekan? Bu may. May. Puli qancha? Buni 300 ming so'm. 300 ming ekan bor. Bunisicha? Makiyon 150 ming ekan. Telefon nomerlari necha aka? 99lik 406 57 55. Bozoringiz bersin. 23 kun to'ylar ekan. Necha pulga? Podarga hisobida. O'lishibdi. Zo'r ekan. Meniki qo'yma. 3 oylik bor. Ha? 3 oylik, 3 oylik. 3 oylik 100 mingdan ekan. Telefon nomerlari necha aka? Ya mana shu ikkita bola. Qaysi oyki bular? 150 ming so'mdan ekan. Manlachi aka? 150 mingdan. 150 mingdan ekan. Telefon nomeri aytib yuboraylikmi? 90. 90lik 050 050 88 48. 88 48. Necha oylik? 2 oylikka bo'lib bormagan. Qorasi katta. 2 oylikka bormagan ekan. Oyda Serob Mustafotcha. Hozirgi nomer ketaveradida mana shularga. Oydagi nomer ketaydi. Ha, shu necha pul? Makiyonmi? Mekiyon 500 ming ekan bu. 500 ming ekan bu. Cho'ja Mekiyon tuxumga kirdi. Tuxumga kirgan? Cho'ja makiyon ekan. Zo'r. Mallacha? Bular 300 ming kul. Quruq. 300 ming xo'roz kul ekan. Mana ucha? 200 ming. 200 ming ekan. Ash nomer hozirgi nomer ketaveradi. Bunisi qancha? Bunisi 400 ming ekan bu. Hozirgi nomer ketaveradi. 400 ming ekan bu. Bozoringiz bersin. Telefon nomerlari necha aka? 99lik 394 394 12 25. 12 25. Bozoringiz bersin. Qaysi oylik yo'q bu tulam? Yoshiga to'lib o'tgan. Vesi necha kilo chiqadi? 5,5 kilo. Zot qanaqa? 100 ko'ruq. Puli qancha? 1 million. 1 million kam. Va cho'jalarchi? Masalan, jupi 500 ming. Jupi 500 ming. Cho'jalar necha oylik? Xo'jalar ikkinchi oy o'tdi. Ikkinchi oy. Uyda ham zo'rlari bormi? Bor. Telefon nomerlari necha? 97lik. 97lik. 688 688 55 55 25. 25. Bugun Yangibodda bozor ochilibdi, Adhambo bozor ochibdi, tovuq bozori, kaptar bozori. Borasizlarmi yo vaqt yo'qmi? Ha? Boramiz. Borishar. Yangibodda Sarbondan kiriladi. Qaysi oy ekan? Qaysi oy ekanini bilmasak hozir. Вес necha kilo chiqadi? Ha? 4 kilo. Zot qanaqa? Ha? Teris. Pulini qancha deysiz siz? 1 million. Makiyoncha? Ha? Telefon nomerlari necha? Ha? 93lik. 93lik. 677 677 55 59. U yerda zo'rlari bormi? Telefon qilaverasizlar, bozoringizda. Ha? 10 ta bor ekan. U qayerda? Sherbuloqda ekan. Bozoringizni bersin. Qaysi oy kuchocha, usta pochcha? Ha? Zot qanaqa? Keres. Vischi? 3,5 kilo. Pulini qancha deyapsiz? 350 ming. Bo'lishi 350 ming. U yerda sotiladiganlar ham bormi? Bitta mana shu o'yda bitta o'to'rilgan. Telefon nomerlari necha? 93lik 93lik 949 74 00. 74 00. Bozoringizni bersin. Ha, qaysi oy ekan? O ekan bilmadim. Cho'jami? Ha, endi yaqinda bir qancha. Вес i 3 kilomi? Necha kilo chiqadi? Ha? Zot qanaqa? Shu qora shamol. Qora shamol 2 kilo chiqadi. Pul qancha? Pul 300 ming kam bor. Pul 300 ming kam. Ana yo'nda qanaqa? Yo'ldagi ham mana shu. Xo'rozmi? Xo'roz, xo'roz. Xo'roz makiyon. Necha pul makiyon? Makiyon bir 250 lik kam bor. 250 ming kam bor. Telefon nomeri necha, Hisobotcha? 93lik 407 1860. Bozoringizni bersin. Qaysi oy eki bular? Qaysi oy eki? Mayis. Zot qanaqa? Shamol. Necha pul deyapsiz? 50 dollar. Qancha qilyaptilar akamlar? Jupini 50 dollarmi? Donasi 50 dollar. Telefon nomerlari necha? 93 407 407 860. Manlan telefon nomeri ketaverasiz. Ikkalasi bitta. Ikkalasi bitta ekan. Bozor yana bersin. Nechta tula? Bir tula zot qanaqa? Zotini karisi. Karis? Вес chi? Esa hozir 4 kilo 200 anaqa kiloda ekan. 4 kilo 200 ekan. Hamma yo'g'i butun, qadag'i. Pulini qancha deyapsizlar? 800 ming so'mga oldik, foyda bersa sotamiz. 800 mingga oldik ham. Foydasi bo'lsa sotishar ekan. 99lik 027 027 99 19. 99 19. Bozoringiz bersin. Andijon Sharxondanmiz. Sharxondan. Bozoringiz bersin. Turkka kerismi hoji aka bu? Вес chi? 4 kilo 200. 4 kilo 200. Endi tula bo'ladi. Endi tula bo'ladi. Puli qancha? 1,5 million. 1,5 million. Man makiyonchi? Lekin Xitoyga kerak. Xitoy keris. U ham endi tula bo'ladi. Endi tula bo'ladi. Puli qancha? 500 ming. 500 ming. Telefon nomerlari necha endi mana shularga? 97 lik. 97 lik. 626 626 81 82. 81 82. Bozoringiz bersin. Yo'q.